Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan joyiga mana. Joning omon bo'lsin. Mana simentaldan boshladik, xudo xohlasa. Zo'rlaridan chiqaramiz akalar bugun. Mashallah, buni sifatini qaranglar akalar. Videomizni boshidan mana shu buqalarimizga akalar, shu buqalarni olib kelik, olib kelayotgan aka-ukalarimiz mehnatiga bitta-bitta like bosib qo'yaylik. Like hech kimdan pul so'ramaydi akalar. Mana videolarimizni 100 ta, 500 ta, 1000, 5000, 10000 odam kuzatyapti. Lekin like unga yarasha emas. Har bitta ko'rayotgan odam bitta-bitta like bosib chiqib ketinglar akalar. Shu likelarning orqali videolarimiz tarqaladi. Mana shu buqalarni bir sotilishiga sababchi bo'lib qolasizlar, xudo xohlasa akalar. Like hech kimdan pul so'ramaydi. Bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Qani boshladik. Aytmoqchi, videoni oxirigacha shoshilmasdan ko'ringlar. Bugun 2 partiya buqamiz bor. Bular paltarashkalar, yemlashga tayyorlar. Mana birinchi partiya chiqyapti. Bundan keyin xudo xohlasa patsos buni ukalari chiqib keladi. Boshladik, joning omon bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum qadrli Chorva Mix obunachilari, YouTube buqa va albatta chorva ishqibozlari. Qadrli obunachilar, xudo xohlasa bugun hafta kunlarimiz 11-oktyabr haftaning shanba kuni 2025-yil. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Pichog'oy mahallasida o'sha sizlar bilgan o'ptimchi birinchi qo'l Muhammadjonni xudo xohlasa fermasidamiz. Akalar, buqa Farg'onada ekan-ku deb demanglar, uzoq ekan demanglar. Xorazmdan kuzatyapsizmi, Toshkentdan kuzatyapsizmi, qayerdan O'zbekiston bo'yicha, O'zbekistonni qaysi burchagida kuzatayotgan bo'lsangiz ham, bu fermani shunaqa afzallik tomoni bor. Onlayn savdo ishlayapti. Siz mana buqalarni bitta-bitta iloji boricha ko'rsatib beryapmiz. Uyingizda o'tirib Telegramdan, ekrandagi nomerlar, Telegramlar bor, WhatsApplar bor. Telegramdan shunday Muhammadjon menga misol uchun palon so'mlik buqangdan 4 ta ko'rsat yoki palon so'mlik buqangdan 5 ta ko'rsat desangiz, ular video qilib tashlab berishadi. Zakratni tashlaysiz, uyingizga shunday olib borib berishadi, buqalarni ko'rib uydan pulni beraverasiz. Akalar, onlayn savdo O'zbekiston bo'ylab dastavka mutlaqo tekin. Bitta olsangiz ham, 10 ta olsangiz ham xudo xohlasa Xorazmgacha, Qoraqalpog'istongacha bo'lsa ham yetkazib berish xizmatlari mavjud. Uydan o'tirib olsangiz ham bo'ladi, kelib ko'rib, mazza qilib tanlab olsangiz ham bo'laveradi. Mashallah, buqalarning orqalarini qaranglar. Xudo xohlasa akalar, bu birinchi partiya. Buning ichida mana bunaqangi ola parodalar bor mana. Greenfordlar, zo'rlari bor, simental, Mickey Mouse, xullas hammasidan bor. Bular yemlashga tayyor paltarashga buqalar akalar. Soni o'zi ko'p emas, 15 bosh. Bitta olaman degan odam olib qo'ysa ham bo'ladi yoki 15 kishi bittadan olsa ham bo'ladi. Mana Avlikolni shoxlisi, lekin orqa ordi korobkalarni, mashallah, zo'radan lekin bor, xullas hammasi. Simental so'rayinga simental hammasidan bor. Akalar, sekingina narxiga o'tib ketaveramiz. Ma'lumotlarni berdik. Joning omon bo'lsa, omon qarang. Xo'p, mana shu 15 bosh ichidan eng pastiga qo'yiladi 23 million. Eng zo'rini mana shularning ichidan, eng zo'rini mana shularning ichidan akalar 29 milliondan zo'rini tanlab olasizlar. 23 milliondan 29 million so'mgacha. Lekin shu 15 tani men bir joyga olgan, oldim deganlarga mega bonuslar bo'ladi, xudo xohlasa bugun akalar. Narx bomba bo'ladi. 28, 27, 26 yo'q narx. Shu 15 tani Muhammadjon menga ber degan akalarimizga 25 million 200 mingdan O'zbekiston bo'ylab dastavka mutlaqo tekin uyingizgacha yetkazib beriladi. Xohlasangiz kelib ko'rib oling. Xohlasangiz mana telefonda bitta-bitta yaxshilab ko'rsatyapmiz. Telefonda ko'rib, menga o'tdi buqalardan zaklat tashlang, uyingizga olib boradi, qolganini uydan beraverasiz. Buni yo menga qimmatroq, kichkinaroq kerak degan akalarimizga videoni shoshilmay tomosha qilib turinglar. Videoni yarmidan buyog'iga xudo xohlasa patsoslar buni kichkina ukalarini chiqaramiz. Ularning narxi bulardan ancha arzonroq xudo xohlasa. Joning omon bo'lsin. Buqalarni qarang mana. Orqa oldi butun xudo xohlasa. Zo'rlari kelgan. Mashallah. Akalar, kanalga obuna bo'lmaganlar ekraningiz o'ng tomonida qo'ng'iroqcha tugmachasi turibdi. Bitta bosib obuna bo'lib qo'yinglar, biz qo'yayotgan videolar xudo xohlasa birinchilardan bo'lib ko'raverasizlar. Yurishini qarang mana. Dam beradi muncha-muncha buqalarga ketishini qarang buni, joning omon bo'lsin. Ola desangiz ola, simental desangiz simental, xullas hammasidan bor. Bitta joyga olib qo'yib, bitta akalarimiz boqsa ham ularga qarang, maza qiladigan buqalarda xudo xohlasa. Aytib o'tdi, 23 milliondan 29 million so'mgacha. Bir joyga olganlar 25 million 200 mingdan ketadi. Xayrni ham qilib beradi, telefon qilinglar xudo xohlasa. Chorva Mix kanalida ko'rib telefon qilyapmiz desangiz ham xudo xohlasa narxlarni bomba qilib beradi. Aytilayotgan narxlar misol uchun bitta olasizmi, ikkita olasiz telefon qilavering. Uchta olsangiz ham telefon qilavering, farqi yo'q. Bitta ikkitaga ham onlayn savdolar ishlayapti. Uyingizga bitta olsangiz ham, ikkita olsangiz ham, Xorazmga bo'lsa ham xudo xohlasa yetkazib berishadi aka. Uyingizdan o'tirib olsangiz ham bo'ladi, kelishingiz shart emas. Yo kelib ko'rib olamiz degan akalarimiz, kelib ko'ringlar, buqani tanlab ketinglar, uyingizga yetib bormasingizdan orqangizga yetkazib berishadi xudo xohlasa. Joning omon bo'lsin mana. Akalar, bularni bir-bir yana ko'rsatib chiqamiz. Bundan keyin xudo xohlasa hozir sekingina patsoslarni bundan kichkinalarini chiqaramiz. Ukalarini chiqaramiz. Ukalari ham bulardan qolishmaydi. Baquvvat patsos buqalar chiqadi xudo xohlasa. Bir ko'rib olinglar xudo xohlasa buni olmoqchi bo'lganlar sekingina keyin kichkinalarga o'tib ketaveramiz akalar. Videoga like gumbulatib qo'yamiz. Kichkinalarga ketdik. Mashallah, chiqib kelishini qarang. Anonga o'xshaydi baqbaqalarni qarang buni. Ano belgiskiy buqalarga o'xshaydiganda mana uni turishini qarang. Joning omon bo'lsin. Mana xudo xohlasa patsoslar boshlandi, lekin patsos ham bor-u, patrashedan beradiganlardan ekanda, joning omon bo'lsin. Qani akalar, iloji boricha bitta-bitta chiqaryapmiz. Nimaga degan savolga o'sha onlayn savdo zo'r ishlayapti. Shuni skrinshot qilasizda, menga mana shu buqangiz yoqdi, tashlang desangiz, Telegramdan rasm tashlab beradi shu nomerlarga, ekrandagi nomerlarga. Sizga chiroyli qilib xudo xohlasa yetkaziladi akalar buqalar. Narx aytiladi, ma'qul bo'lsa yetkazilaveradi mana. Patsoslar joning omon bo'lsin. Bitta-bitta chiqib kelyapti. Shoshilmay tomosha qilaverasizlar akalar mana. Patsoslar soni 18 bosh. Hozir sekin chiqib, o'y joningni mana. O'lani ham mana kichkinaroq varianti bor. Akasi yoqda edi, ukasi bu yoqda ekanda buni. Ketyapti bitta-bitta sekin mana. Mana Mickey Mouse so'raganlarga. Akalar, skrinshot qilasiz, tashlavering bemalol. Mana Muhammadjon, mana buqang nech pul? Telegram bor. Savdo qilasiz, xudo xohlasa yetkazib beraveradi. Muammo yo'q, onlayn savdo, dastavka, xullas hamma narsalar bor. Akalar, mana paltarashkadan qolishadi, men bu buqani qarang ketishini. Joning omon bo'lsin. Farg'ona viloyatidamiz akalar. Videoga bitta like gumbulatib qo'yaverasizlar. Like hech kimdan pul so'ramaydi. Mana bu do'stlarimiz mehnatiga. Haydanglar, chiqaraylik tez-tez. Obunachilar kutib qoldi-yu, joning omon ketishini qarang bular, joningdan. Akalar, bularni ham bir-bir ko'rib olinglar. Narx-navoni qadrli obunachilar chiroyli qilib aytib o'tamiz. Avval bir ko'rsataylik, mana shu 18 bosh to'liq ko'rib olinglar. Xudo xohlasa, bular ham yengil-yengil narxlarda chiqarib beriladi, xudo xohlasa. O bularning ichida bitta chopqir avlikoli bor, u ham chiqish kerak xudo xohlasa hozir. O joningdan. Mana bitta-bitta ko'rib olinglar. Gaz uzun-uzun buqalar xudo xohlasa. U hammasi mana chiqqandan o'sha yoqqa borib o'sha yeb ichishga yopishib ketdi. Sog'liqlari, yeb ichishlari, ishtahalari zo'r xudo xohlasa. Olib borasiz, maza qilib boqasiz bo'ldi. Mana uzunligiga qarang bularni. Hozir kamerani to'g'rilab ol, joning omon bo'lsin mana akalar. Joning omon bo'lsin. Chiqdi, chiqyapti, hammasi sekin-sekin xudo xohlasa. 18 bosh soni, o ketdi mana. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan joyidan bor-u. Buqamisan, buqasi ketdi mana. Akalar 18 bosh, ichida ana kichkintoy avlikolimiz, eng kichkinasi avlikol hozirgi. Buni ham narxini sizlar ko'p kuttirmay hol tez-tez aytib tashaveramiz. Akalar, mana shu ko'rib turgan buqalaring 18 bosh. Buni ham eng pasti boshlanadi 16 milliondan boshlanadi. Hozirgi yugurib ketgan Avlikolimiz mana 16 millionga xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab yetkazib berilaveradi. Bu yog'i ketdi. 18-20 milliongacha eng kattasini 22 milliondan shulardan o ketishini qarang, mashallah. 16 milliondan 22 million so'mgacha mana buqalar ichidagi eng zo'rlarni 22 million tanlab olasiz. Uni ham bitta ikkita olasizmi, xayri bor, o'tib berishadi. Yo'q. Mana shu 18 ta menga yoqdi, quyug'i suyug'i menga hayda degan akalarimizga ham chiroyli narx aytib ketaylik. Bularni ham 20 milliondan kami bor. Xayri bor mana. Biz bunchadan beradi deb ketmaylik, 20 milliondan xudo xolasa xayri bor, savdosi bor akalar. Mana shu buqalarni 20 milliondan xayri bor, savdosi bor akalar. Savdosini o'zingiz qilib olasiz bu yog'ini. Kimdir arzon, kimdir qimmat deb yozadi. O'zingiz savdo qilib oling mana. 20 milliondan bir joyga kami bor, savdosini qilib olaverasiz mana. 18 bosh. Tanlab olishga o'sha 16 millionga o'sha Avlikolcha birinchida ketadi yugurib yurgan, bu yog'i ketdi 18 dan 22 gacha yana buqalar bor. O'g'lar qarang, limuzin joning omon bo'lsa men ularni. Xudo xolasa mazza qilib boqadigan buqalar bor akalar. Xudo xolasa mana Chorva Mix kanalidan ko'rib, telefon qilyapmiz deylar akalar. Bonuslar ham bo'ladi, narxlarni ham zo'r qilib berishadi akalar. Videoga o'sha aytib o'tganimizdagi bitta-bitta like gumbulatib qo'yasizlar mana. Mana uni qarang ketishini joningdan. Akalar, kichkina buqachalar yo'q, mayda-mayda hammasi baquvvat-baquvvat mana polvon-polvon buqalar akalar bular. Bularni patsos ham deb bo'lmaydi. Shuni olib borib bularni yo'lab olsangiz bo'ladi-yu, mashallah. Narxlar ham zo'r qo'yildi akalar, 18 million, 22 million, kattasi 16 millionga o'sha Avlikolim ketadi. Shunda 16 milliondan 22 milliongacha narxlar menimcha bomba bo'ldi akalar bugun. Xo'p, akalar, sekingina qadrli obunachilar, shu bilan videoni yakunlaymiz. Videoda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Nima deymiz? Kommentariyada otangga rahmat deganlarni uyda mana shunaqangi buqalardan bir boqaman deganingda 100 tadan, boqmayman deganingda 10 tadan bo'lsin akalar. Hali ham mana polvon yugurib yuribdi mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda uchrashguncha videoga like bosib qo'yamiz, tanish bilishlarga tarqatib qo'yamiz akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.